বস রোলারদা, অর্জুন রামপাল, অমিশা পাথর, জাইদ হন, তাসভারচি জখনি লাল, qo'shiqlar muallifi Samir, bastakor Himesh Rishamiya, ssenariy muallifi Ramu Jafiri, prodyuser Vashu Khagnami, rejissor Satish Kaushik. Pooja? Pooja. Pooja? Pooja. Pooja? Pooja. Pooja? Pooja. Pooja?
करण करण तुम कब भजन के लुदिन पूजा का ना राहुल पूजा बिजनेस तस्लब कितना जनाब सर जसद मन बुय दौसान हौदमदार जसद ने चुरमस्तन औदन खान केन खान बरकान सूरत लालिश याश सलाम मैं इंस्पेक्टर खान बोले मन करण bu pujaniyara rahul sizchi men ularni do'stiman ha do'st kishi boshiga musibat tushganda bilinadi chin do'st sizga o'xshab yaxshi yomon kunda yelkadosh bo'ladi yana bir gap do'st deb bilganingiz boshingizga musibat solishi ham mumkin janob rahul fojia sodir bo'lganda uyda kimlar bor edi bir o'zim uxlayotgandim buja joniga qasd qilib qarangi biz tekshirib ulgurmasimizdan xulosa chiqarib bo'libsiz-ku a bu bilan nima demoqchisiz nima desaman bilib gapiraman ha janob rahul bu uyda yana kimlar yashaydi mendan tashqari xizmatkorim aleks hozir u qayerda u javob so'rab ketgandi ha uyimizda politsiya nima qilyapti mekan joniga qasd qildi nima bekam bekam nima qilib qo'ydingiz hech bo'lmasa sohibimni o'ylamadingizmi endi uni holi nima kechadi aleks sohib bu nima ko'rgilik nega bunday bo'ldi shumi aleks chindan ham xo'jayiniga sodiq xizmatkorga o'xshaydi qishlog'idan vaqtida kelibdi janob rahul inson hayoti oldida boylik molu dunyo bir pul jon uzilgach hamma narsa bu dunyoda qolib ketadi lekin gumroh banda bir umr boylik ketidan quvib o'tadi ser mana bu taqinchoqlarni puja xonimni jasadidan oldik ser sohib bu yerga imzo qo'yishlari kerak pujani jasadini qachon olib ketsam bo'ladi ertaga soat 8 gacha tekshirib bo'lishadi soat 10 da qaytarib olib ketasiz rahul sen men bilan ketishing kerak bu yerda qolsang pujani eslayverasan pujani hech qachon unuta olmayman karl uyingga boraver rahmat o'zingni ehtiyot qil Thank you.
Endi nima qilamiz? Sizga bir gap aytmoqchi edim. Bu yoqiga qancha gap bo'lsa gaplashaveramiz. Rahul, meni o'tmishim bor. Men esa kelajagim. Rahul, iltimos. Sizga o'tmishimdagi bor gaplarni aytib, yangi hayotni yorug' yuz bilan boshlamoqchiman. Yaxshi. Gapir. Rahul, men avval bir yigitni sevgandim. Sevganmiding yo sevasanmi? Rahul, sevgan edim. Endi u bilan oramiz ochiq. Buni menga qiziqi yo'q. Bilib qo'y, Puja. Menga o'tmish kerak emas. Men faqat kelajakka boqaman. Seni sevgim bilan shunday chulg'ab olayki, nafaqat o'tmishingni, balki o'zingni ham butkul unutgin. Bir gap aytaymi, Puja? Shu kungacha sha'nim o'z qo'limda edi. Bugundan uni senga topshiraman. Chunki oila shani ayol qo'lida bo'ladi. Thank you. Rahmat, Rahul. Umrimni sizga bag'ishida qildim. Va'da beraman, hayotdan nolishingizga aslo yo'l qo'ymayman. Men baxtiyorman. Sizni sevaman. Sizni sevaman. Men ham seni sevaman. Rahul, qo'yvoring. Marhamat.
İyi Rahul, bularını kim tayyorladı? Men. Siz ha? Ha, o'ng qo'lini o'ynatib. Yo'q. Ha, ajablanishga hojat yo'q. Axir ovqatni faqat xotirlab pishirmaydi-ku. Rahmat, siz bebahosiz. Sen oldi yeb ko'r, keyin rahmat aytasan. Hey jon. Ha jonim, nima bo'ldi? Ovqatimni yeb qotib qolding? Yoqdimi? Ha, juda yoqdi. Rostdanmi? Unda yana ye. Yo'q. Bundan ortiq rohatga dosh bera olmayman. Shunchalik mazalimi? Bo'pti, unda menga yedir. Mana sharbat iching. Rosa achchig'i. Nega aytmading? Mehr bilan shuncha ovqat tayyorlabsiz. Agar aytganimda diliz og'rib qolardi. Meni jonim. Sizni sevaman. Yon daftarchangiz. Rahmat. Kalitlar. Rahmat. Portfelingiz. Rahmat. Bir narsa esimdan chiqdi. Hammasini berdim. Nimani unutdingiz? Esim bo'lganda unutmasdim. Oh, esladim. Eng zarur ish qopti. Riyatsiz. Endi keta qoling. Hayotim qanchalar o'zgarib ketdi. Ilgari ofisdan qaytgim kelmasdi. Endi bo'lsa uydan ketgim yo'q. Nima bo'ldi menga? Bugun uyda qolay, iltimos. Iloji yo'q. Iltimos. Yo'q. Iltimos. Iltimos, bora qoling endi. Xayr, yaxshi yigit. Xayr. Xayr. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Rahul, bu nimasi? Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Bo'ldi qiling. Rahul, bu mashina kimga? Qo'shnimizni xotiniga. Hazillashmay ayta qoling. Jonim, bugun tug'ilgan kuning, bu senga. Voy. Rahmat, Rahul. Sizni sevaman. Qayta sengchi. Asta sekin bilib olaman. Xavotir olmang. Rahul. Mayli, yaxshi. Rahul, qarang, yaxshi haydayapmanmi? Ey, to'xta. Rahul. Mrs. Rahul, ayolimisiz? Doktor. Erim ahvoli qalay? Uzr. Eringiz ikkala ko'zi chuqur jarohatlanibdi. Endi bir umrga ko'r bo'lib qolishi mumkin. Meni kechiring, hammasi meni deb bo'ldi, kechiring. Yo'q, jonim. Sen aybing yo'q. Peshonam go'sha yozilgan ekan. Endi men dunyoni seni ko'zlaring bilan ko'raman. Chunki seni ko'zlaring meni ko'zlarim. Va'da ber. Ko'zlaringizdan aslo yosh oqizmayman deb. Va'da beraman, Rahul. Sizni sevaman. Jonimdan ortiq sevaman. Jasad yo'q. Ichkariga kiruvlarga o'zim xabar beraman. Xo'p, bo'ladi. Lekin bu qanday bo'ldi-ya? Doktorlarga gap tegmaydi. Kaltagi bizni boshimizda sinadi. Bizda nima ayib? Joyimizdan jilmagan bo'lsak. Shuni ayt, endi nima qilamiz, ha? Ana xo'jayin keldilar. Xayriyat. Sir, nega bunday bo'ldi, hayronmiz? Inspektor sohib, doktorlar ham hayron qolishdi. Inspektor sohib, biz Pujani jasadini olib ketgani keldik. Bir daqiqa. Inspektor sohib, bilaman, siz astoydil tekshiruv olib bordingiz. Lekin Rahul, u ketib bo'ldi. Sen meni uni oldiga olib bor. U bilan o'zim gaplashaman. Yur. Hech ham tushuna olmayapman. Bular negadir yugur-yugur qilib qolishdi.
Mana shu kutida edi. Jasad shu yerga qo'yilgan edi. Yorib ko'rish uchun ochganimizda jasad yo'q edi. Bu nima degan gap? Nega ular qolib ketishdi? Nima bo'ldi ekan? Bilmadim, Rahul. Negadir doktorlar bezovda. Tushunmayapsizmi, doktor? Bu ishni oqibati yomon bo'ladi. Departamentning shaniga dog' tushadi. Inspektor sohib, biz ham ishdan ketishimiz mumkin. Bir gap bo'lgan, Rahul. Nima gap? Nima bo'lishi mumkin? Qo'yli, doktor. Iltimos. Ishdan uyquni afzal bilibsiz-da. Rahul, diqqat. Inspektor sohib. Ha? Nima gap? Haligi sizni nima bo'ldi, inspektor sohib, javob bering. Xotiningiz jasadini o'likxonadan kimdir o'g'irlab ketibdi. Bu nima deganingiz? Bo'lishi mumkin emas. Tinchlaning, Rahul, tinchlaning. Tinchlaring? Xotinining jasadi g'oyib bo'lib tursa qanday tinchlanadi? Politsiya qayerga qarayapti o'zi? Tiriklarni himoya qilish yo'lda tursin, o'liklarni ham asray olmaysizlar. Bunga chidab bo'lmaydi. Inspektor sohib. Menimcha Puja o'z joniga qasd qilmagan. Bunga sabab ham yo'q edi. Ikkimiz baxtli hayot kechirayotgandik. Mana endi uni kimdir o'ldirganiga ishonch hosil qilyapman. To'g'ri aytibsiz. Qotil uni o'ldirgach o'z joniga qasd qilgan degan fikr uyg'otish uchun ataylab osib qo'ygan. Jasad yorib ko'rilishini bilgach uni o'g'irlab ketgan. Puja'ni qotilni topaman. Undan qasdimni olmaguncha tinchimayman. Siz tashvishlanmang. Bu masala politsiya shani bilan bog'liq. Biz qotilni topamiz. Pujani jasadini ham. Salom, sohib. Bu uyda necha yildan beri ishlayapsan? 5 yildan beri. 5 yil? Pujani o'limidan necha kun oldin qishlog'inga ketganing? 4 kun oldin. Nega? Haligi telegram oldim, onam betop ekanlar. Ana shu ish bo'lishini bilganimda ketmagan bo'lardim, sir. Yisanmi? Yo'q, rahmat. Qoling to'q o'xshaydi. Qishlog'ining manzilini ber. Xo'p, undan shubha qilmang, inspektor sohib. U meni eng vafodor xizmatkorim. U go'yo ko'rni hassasi. Janob Rahul, biz har bir odamni so'roq qilishimiz kerak. Sizga bir necha savolim bor edi. Bemalol so'rayvering. Bu savol shaxsiy hayotingiz bilan bog'liq. Bemalol so'rayvering. Mabodo Puja biror yigit bilan do'st emasmi? Yo'q. Aytmoqchimanki, to'ydan oldin biror yigit bilan uchrasharmidi? Ha. Puja to'y kuni bor haqiqatni aytib bergandi. Uni sevgan yigiti bo'lgan ekan. Kim edi u? Bilmadim. Bilishga urinmadim ham. Pujani haddan ziyod sevardim. Sevgilimga yetishganimdan baxtiyor edim. O'sha yigitni yana birov tanirmidi? Pujadan tashqari menimcha otasi tanirdilar. Lekin u kishi 3 oy oldin olamdan o'tdilar. Mayli. O'zim surishtirib olaman. Rahmat. Hayır. Hello, salom inspektor xon. Qaysi shamol uchirdi? Janob Karan. Sizdan ba'zi narsalarni so'ramoqchi edim, Rahul va Puja haqida. Bemalol, keling. Rahul qachondan beri tanishsiz? Shu 1-2 yildan beri. U bilan qayerda tanishgansiz? Men Yevropadagi kompaniyada ishlardim. Rahul shu kompaniya bilan hamkorlik qilardi. U o'sha yerga bordi, tanishdik, keyin do'stlashdik. U menga Hindistonda birga ishlashni taklif qildi. Men keldim va birga ishlay boshladik. Hozir biznes hamkormiz. Marhamat. Rahul to'yda bormidingiz? Yo'q, u payt Yevropada edim. Rahul tezkorlik bilan ish yuritadi. Aytmoqchimanki, tezda sevib qolib, tezda uylanib oldi. Yaxshi. Yana bir gap. Pulji to'ydan oldin birov sevarmidi? Nima? Uni yigiti bormidi demoqchiman. Ha, inspektor sohib, men to'ydan oldin Pujani ko'rmaganman. Yigiti bor yo'qligini qayerdan bilay? Siz bilmaysiz, ammo biz bilib olamiz. Shunday muomala qilyapsizki, go'yo men qotildek. Shunaqa ham so'roq qiladimi? Hali so'roq qilganim yo'q. So'roqni boshlasam yomon bo'ladi. Men so'roq qilganimda murdalar ham tilga kiradi. Mayli, men boray. Lekin bir gapni aytib qo'yay. Agar sizga biror narsa ma'lum bo'lsa, yashirmang. Chunki qonundan jinoyatni yashirish ham jinoyat hisoblanadi. Oling. Yo, rahmat. Xayr, janob Karin. Are Karin?
Karan, tinchlikmi, uyga ham, ofisga ham qo'ng'iroq qilsan. Bir odamga o'xshab kino ko'rgan ekansan, shu yerda ham tinch qo'ymayapsan, chaqirib olding. Nima gap, tinchlikmi o'zi? Bugun tinchlik, ammo ertaga bir gap bo'lishi mumkin. Tushunmadim. Rahulni xotini o'z joniga qasd qildi. Yana kimdir jasadini o'g'irlab ketibdi. Ha, gazetada o'qidim. Xo'sh, nima bo'pti? Politsiya mendan gumon sirayapti, shubha qilyapti. Axir menda nima ayb? Menda gunoh yo'q. Tushunyapsanmi? Unda nega tashvishlanyapsan? Politsiya begunoh odamdan shubhalanishi mumkin, ammo jazoga tortolmaydi. Xotiraman, men borman. Aytgandek, mendan bemaslahat ish qila ko'rma. Dadangga ayt, menga bunday munosabatda bo'lmasinlar. Nega? Nima qildilar? Tuni bilan 4 marta, 4 marta qo'ng'iroq qildim. 4 marta ovozimni eshitib, go'shangni qo'yib qo'ydilar. Oxiri telefonni uzib qo'ydilar. Ajoyibsanda. Yarim kechasi qo'ng'iroq qilsang, yana nima qilsinlar? Puja, men sevgilimga xohlagan paytimda qo'ng'iroq qilaman. Men soatga qarab sevmayman. Qachon xohlasam shunda qo'ng'iroq qilaman. Qachon sog'insam borib ko'raman. Men sevgilingman axir, xizmatkoring emas. Tinchlan Karin, jahling chiqmasin. O'zingni bos. Men ovqatga buyurtma berib kelaman, xo'pmi? Bo'ldi, endi qovog'ingni somay. Thank you. Rahmat. O, kechirasiz xonim. Hech qisi yo'q. Hammasi joyda. Ming bor uzr. Hammasi joyda. Kechirasiz, nima gap? Shu qo'ling bilan meni pujjamga tegindingga? Lekin kechirim so'radim-ku. Seni uraman-da, keyin kechirim so'rayman. Bo'ladimi? Lekin kechir. Kechir. Hali sen pujjamga qo'l tekkizdingmi? Bas qil, Karin. Meni pujjamga, ya? Bunga qanday jur'at etding? O'ldiraman seni. O'ldiraman. Puja. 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 Uzr, sir. Bugundan boshlab bu uyga kirmaysiz. Sharmanji taqqilab qo'ydilar. Acha, shundaymi? Are, bu nima qilganingiz, sohi? Shovqin solmang. Meni ishdan bo'shatib yuborishadi. O'tirib so'rayman sizdan, iltimos. Shovqin solmang. Hey, bola. O'chir. O'chir dedim senga. Puja pastga tushmaguncha bu ovoz o'chmaydi. Puja bilan uchrashishingga yo'l qo'ymayman. Siz kim bo'psiz menga qarshi chiqadigan? Men? Men Pujani otasiman. Men esa uni oshig'iman. Janjal qilgani keldingmi bu yerga, ha? Men sevganim uchun keldim, janjalni siz chiqaryapsiz. Beodob. Kattalarni hurmat qilishni bilasanmi o'zi? Beodob men emas, siz. Karin, bo'ldi qal. Uyimizni oldida shovqin qilma. Kechir, Puja. Dadangga ayt, bo'lajak kuyovlari bilan bu ohangda gaplashmasinlar. Hali menga kuyov bo'lmoqchimisan? Sen-a? Iltimos, dada, qo'ying. Ketdik uyga. Iltimos, yuring. Puja, men seni ko'rgani kelsam, sen ketasan. Karin, men dadamni uyga qo'yib tushaman. Sen shu yerda kutib tur. Yo'q, Puja, yo'q. Dada, iltimos, yo'q demak. Yuring. Iltimos. Puja, axir. Iltimos, dada. Sen shu yerda kutib, men qaytib tushaman. Hech tushunolmayman, qizim. Shu jinnidan boshqasi qurib qolganmidi? Dada, ko'p siqilavermang. O'zim hal qilaman. Boshqacha, bu yoqqa kel. Tunida ko'rdingmi? Meni qanchalik sevishini. Qarab tur. Pastga tushganida mototsiklimga o'tkazib, bu sasiq cholning yonidan uzoqlarga olib ketaman. Menimcha, u qaytib tushmasa kerak. Nima deding? Kiring, dada. Siz uyda bo'lib turing. Hozir uni jo'natib chiqaman. Iltimos, qizim. Iltimos, quloq sol. O'sha yigitdan uzoqroq yur. Dada, siz uni yaxshi bilmaysiz. Men bilan gaplashmasdan ketmaydi. Yaxshi gap bilan aldab jo'nataman. Qizim. Puja! Puja! La'nati! Puja qani? Uyatsiz, uyga bostirib kirdingmi? Ket bu yerdan yosa polis chaqiraman. Puja,
Hujja. Qarin qayoqqa ketdi? Uyga kirib ketdi. Nega to'xtatib qolmading? Ey xonim, qo'limdan hech narsa kelmadi. Meni itdek bog'lab ketdi. Uyimdan ketasanmi yo'qmi? Ser, men tashqarda turibman. Qara, ichkariga kiray. Iltimos. Benomus. Iltimos, ser. Dada! Dada! Hali dadamga qo'l ko'tardim. Ko'rgani ko'zim yoshini ketdi bu yerdan. Men hech narsa qilmadim. Ont ichaman, bo'ja, o'zlari yiqilib tushdilar, o'zlari. Eshitishni ham istamayman, ketdi bu yerdan. Iltimos. Yo'qol. Jinusson. Karan. Nima qilib qo'yding? Dadamga qo'l ko'tarding deding. Nimana? O'zimga o'zim jazo berdim. Qon ko'p oqyapti. Ichkariga kir, bog'lab qo'yaman. Yo'q, kirmayman. O'zing men bilan yur. Yo'q. Dadamni tashlab hech qayerga ketmayman, bildingmi? Endi ket. Qo'lingni doktorga ko'rsat. Parifikal qamamni yeysan u. Ammo men bilan birga keta olmaysan. Ishqisi yo'q. Ser. Qizingizni qo'lini so'raydiganlar minglab topiladi. Ammo men kabi oshiq topilmaydi. Davlatman kuyovlar ko'p topiladi. Lekin mendek ostonangizga bosh urib kelguvchi majnun topilmaydi. Mabodo shunday topilsa, o'ylab o'tirmay. Uzatib yuboring. Chekish sog'liq uchun zarar. Nimalarni o'ylayapsan? O'ylab ko'rsam, ishq sevgi o'ldim kuydim deganlari bekor gap ekan. Ko'rdingmi? Kecha u yonimga kelmadi. Umidingni uzma, Karin. Kecha yoningga kelmagani seni sevmaydi degan emas. Sevarmish. Sevsa otasini tashlab men bilan ketmaydimi? Bilasanmi? Otasini yuragi kasal. Nima bo'pti? Otasi kasal bo'lsa, turmushga chiqmaydimi? Qari qiz bo'lib qoladimi, xo'sh? Turmushga chiqadi. Uylanish uchun sevgidan tashqari uy joy, pul ham kerak bo'ladi. Sen bunday qil. Ishla. Pul top. Uy ol. Biznes qil, obro orttir. Keyin ko'rasan. Puja jon deb senga turmushga chiqadi. Otasi esa. Otasi ham umuman qarshilik qilmaydi. Tushundingmi? Sevgilim, men uning ishqi. Hayotida qolib yashasam koshki. U oddiy qiz emas. Mening hayotim. Unga iqrorimni aytishim lozim. Ko'nglimni chulg'aydi xushbo'y atirday. Xayolimda yashab keladi birday. U mening nafasim va yurak xatim. Usiz bo'larmikan hech halovatim. उसका वो बेखुदी है मेरी मैं
صاحب سلام صاحب خلی سان پوچانی کورگانی کیلدم اولار بر یل اول ترمشگه چیقیب کتدیلر گپ نما اندی بو یرده یاشامایدیلر شرماجیچه بر نچه آی آلدن آلمدن اوتدیلر Karn. Ko'zlarim bu dunyoni ko'rmay qo'ydi. Meni qo'y, o'zingdan gapir. Sevgilingni topdingmi? Nega? Yo'q, do'stim. Topmadingmi? Nega? Qo'yaver. Qo'yaver? Unga erishish uchun shuncha mehnat qilding, endi qo'yaver deb qolaverasanmi? Nima ham qila olardim, Rahul? Nima qila olardim? Nega tushkunlikka tushib qolding? U menga xiyonat qildi. 2 yildan 2 kun ham o'tkazmadim, u esa 1 yil burun turmushga chiqib ketibdi. Men uchun bir yilgina sabr qila olmabdi. Meni kechir, Karim. Hech qisi yo'q. Rostdan ham og'ir zarba bo'pti. Lekin unday bevafo ko'z yoshiga arzimaydi. Uni unut. Ke yaxshisi seni xotin bilan tanishtiraman. Jonim! Ketyapman. Chaqirmasimdan kepti. वो आशिकी है मेरी मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी पूजा Bu meni do'stim Karin. Karin, bu meni jonim Puja. Oy, hech nima eshitmayapman. Endi karxon bo'lib qoldimi deyman. Oy, Karin, meni Pujam senga yoqmadimi deyman. Yo'q. Yo'q? Aytmoqchimanki, juda yaxshi qiz ekan. Yaxshi qiz? Yaxshi emish. Boshqa ta'rif topa olmadingmi? U juda go'zal. Nega meni kutmading, Pucha? Nega menga xiyonat qilding? Nega?
Kim bo'ldi ekan? Alo. Alo. Saksena, men Karinman. Karin? Yarim kechada, tinchlikmi? Saksena, kimdir uyimga pujon taqinchoqlarini tashlab ketibdi. Nima qilishni bilmayapman, vahimaga tushib qoldim. O, bundan chiqdi, kimdir bu jinoyatni seni bo'yiningga ilmoqchi. Kim? U kim bo'lishi mumkin? Men qayoqdan bilay? Aytgancha, u taqinchoqlar haqida hech kimga aytmagandirsan? Yo'q. Yo'q. Unda Rahulga qo'ng'iroq qilib hammasini ayt, xo'pmi? Unga ikki marta qo'ng'iroq qildim, hech kim javob bermayapti. Unda bunday qil. Sen uyingga taqinchoqlarni tashlab ketishganda, sen ham ularni olib Rahulning uyiga tashlab kel. Qolganini o'zim eplayman. Shunga aminmisiz? Hech qanday muammo tug'ilmaydimi? Sen aytganimni qil. Yana bir gap. Meni kechasi bezovta qilma. Allo. Allo. Allo, janob Karin. Eshitaman. Kim bu? Men shahar shifoxonasidan qo'ng'iroq qilyapman. Do'stingiz Rahul shifoxonada. Unga nima bo'ldi? Tezda yetib keling. Qancha tez kelsangiz shuncha yaxshi. Hozir boraman. Janob, biz politsiya xodimlarimiz. Gapimizga ishoning. Arzingizni aytavering. Qanday ishonay politsiyachiligingizga? Ha? Ne? Yo'q. Kecha tundagi voqeadan so'ng hech kimga ishonmay qo'ydim. Hozir men sizni ishontiraman. Mana buni ushlab tur. Nima qilmoqchisiz? Ba'zan politsiyadan ham isbot talab qilinadi. Mana paypaslab ko'ring, politsiya libosi. Biz politsiyadamiz. Ishondingizmi? Maylavachchiligi bas qiling. Sir. Salom, janob Rahul. Janob Xon, kelganingiz yaxshi bo'ldi. Iltimos, xodimlaringizga ayting. Arizamni faqat do'stim Karinni guvohligida beraman. Ha, albatta. Rahmat. Mayli. Rahul, Karin, nima bo'ldi? Karin keldingmi? Yaqinroq kel, Karin. Yashiringa nima qildi? Kechqurun menga kimdir hujum qildi. Hujum? Nega axir? Kim bilsin, uyimga birov kirib olgan ekan. Zo'rg'a qochib qutuldim. Haligacha omon qolganimga ishonmayman. Vannaxonaga kirib oldim, bo'lmasa. U kim edi? Nimalar deyapsiz? Bilasiz-ku, u ko'rmaydi. Uyda xizmatkor bor. Hech bo'lmasa u ko'rgandir. O'sha payt xizmatkor uxlayotgandi. U ablah xizmatkorimga uyqu dorini hidlatgan. Aleks hushiga kelganda vannaxona eshigini qattiq taqillatdi. Men amallab ochdim. U meni bu yerga olib keldi. Qarang, janob inspektor, oldin jasad yo'qoldi, keyin Rahulga hujum qilishdi. Siz bo'lsangiz bemalol yuribsiz. Jahl qilma. Nega jahl qilmay? O'lasanmi, qolasanmi, bularga baribir. Topamiz deb qutulib qo'ya qolishadi. Qidirishsin, topishsin. Qidirib topamiz, janob Karin. 24 soat ichida jinoyatchini izlab topaman. Rahmat, inspektor. Salom janob Karin.
Rahul sohib, siz uchun xush xabar. Bu jon jasad topildimi? U ham topiladi. Sizga aytgandim 24 soat ichida jinoyatchini topaman deb. Lekin bu ishni 8 soatda bajardim. Zo'rku. Oyil inspektor Xon. Bundan chiqdingiz? Ha, janob Rahul. Olingan isbot dalillarga ko'ra sizga hujum qilgan jinoyatchi kim ekanini aniqladik. Juda yaxshi xabar-ku. Kim ekan u? Do'stingiz Karl. Nima? Nima? Hibsga oling. Bu nima maynavozchilik? Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Bu nima degan gap? Do'stim bu ishni qilishi mumkin emas, adashgansiz. Janob Rahul, hech kim isbot dalillarsiz hibsga olinmaydi. Qanday isbotingiz bor? Isbotni men sudga taqdim etaman, olib keting. Bu tuhmat. To'xtanglar. Gunohim yo'q meni. Kar, qo'yvoringlar. Kar, qo'yvoringlar. Kar, qani o'sha isbot dalilingiz? Sohib, adashyapsiz. Do'stim Karn unda emas. Inspektor sohib. Karn. Kechirasiz. Ayting-chi, patologiya laboratoriyasi qayerda? Ko'zim ko'rmaydi. Uzr. Ana ro'parada. Karn shart bilan ozod etiladi. Sud qaroriga ko'ra u har kuni soat 19 da politsiya mahkamasiga kelishi kerak. Rahul. Thanks. Rahmat senga. Rahmat ni hojati yo'q. Rostini aytsam, bu jon o'limidan keyin seni yaxshiroq bildim. Sud qanday hukm chiqarmasin, men tan olmayman. Haqqoniy hukmni vijdonim chiqaradi. Haqiqat nimaligini ikkimiz yaxshi bilamiz. Sen nimalarni o'ylab mayus yurasan, bundan bexabarman. Faqat shuni bilamanki, men Pujani qanchalik sevsam, sen ham uni shunchalik sevarding. Farq shundaki, men rafiqam sifatida, sen esa kelinoying sifatida. Rostini aytsam, hanuz o'ylab o'yimga yetolmayman. Puja nega bunday qildi? Nega u bizni bu ko'yi tashlab ketdi? Unga sevgimiz kamlik qildimi? Ehtimol. Puja haqiqiy sevgini bilmagan bo'lsa kerak. Rahul, bir-biringizni qachondan taniysizlar? Anchadan beri. Ko'p bo'ldi. Keyin u yo'q bo'lib ketdi. Vaqt o'tib Yevropada uchrashib qoldik. Bir qizni sevib olib, uylanish uchun pul topish dardida yurgan ekan. Ishonasanmi, jonim? U sevgan qiz boshqasiga turmushga chiqib ketibdi. Bevafo. Endi u umrbod men bilan birga. Chunki ko'zlarimni yo'qotganimdan keyin menga hamkorgina emas, haqiqiy do'st zarur edi. Karindagi vafodor do'st hech qayerda bo'lmasa kerak. Shundaymi, Karin? Karin, nega gapirmaysan? Nega jimsan? To'g'ri aytyapsiz, Rahul. Karin ko'pincha xomush yuradi. Shuning uchun ham uni bu yerga taklif etdim. Ko'ngli yozilsin, kayfiyat ko'tarilsin deb. Darvoqa, kayfiyatni ko'taradigan zo'r bir g'oya bor. Yuringlar. Deko, bilaman, Karin. Xomush yurishingga sababchi menman. Lekin men Rahul bilan juda baxtiyorman. O'zing ko'rib turibsan. Yaxshisi bir qiz topib uylan. Ishonaman, sen ham baxtli bo'lib ketasan. Oh,
Karan, qayerdasan? Shu yerdaman. Bu joyga haqida o'ylayotganmiding? Ha. Nega? Nega u joniga qasd qildi ekan? Agar uni o'ldirishgan bo'lsa, unda qotil kim? Xuddi shu savollarga javobini men ham izlayapman. Qasam ichaman, bunga kim sababchi bo'lsa, albatta jazosini oladi. Men ham qasam ichaman, Rahul, o'sha qotilni yerni tagidan bo'lsa ham topaman. Sohib kiyimlarini olib keldim. Yaxshi, bu yerga qo'y. Shukriya. Rahmat. Cho'ntagidan ozgina pul va qog'ozlar chiqqandi. Ha, rahmat. Yaxshi qoling, sohib. Kim ketdi? Kir yuvchi kiyimlarni tashlab ketdi. Yana nima yana? Cho'ntagingdan pul va qog'ozlar chiqdi. Menga berib qol. Rahmatni ko'zi ko'rku, kitobni chek qayerdan keldi? Beri qo'sang-chi. Ma. Nima gap? Xomush bo'lib qolding? Yo, do'stim, sen bilan ish to'g'risida gaplashmoqchi edim. Men bilan gaplashib nima qilasan? Hamma ishni o'zing deb bilyapsan-ku.
To'g'ri kuya, baribir maslahating kerak. Xo'sh, yangi loyiha yuzasidan gaplashmoqchi edim. Agar boshlasak, tez kunda bitirardik. Nima bo'ldi? Rahul, poyezalinga nimadir yopishib qopti. Chekmi? Qayoqdan bilding? Yangi tuflida. Yangi tufliga doim qog'oz yopishib qoladi. Bo'lishi mumkin. Sen uni qo'ldan chiqarmagin. Xo'pmi? Nimani? Yangi loyihani aytayapman. Loyiha Karimni qo'lida deb hisoblayver. Mayli Rahul, men boray. Loyiha ustida ishlashim kerak. Xayr. Ko'rishguncha. Siz so'ragan kitobimizda yo'q. Kechirasiz. Ha. Mana o'sha shu do'konnikimi? Ha, xuddi shu do'konniki. Agar portugaliyalik muallif kitobini so'rayotgan bo'lsangiz, undan bizda qolmadi. Iltimos, yaxshilab qarab ko'ring, bittagina topilib qolar. Hozir. O, menga qara. Ana u jinoyatchilik to'g'risidagi kitobdan bormi, qarab ko'r? Yo'q, qolmagan. U kitobni bozori chaqqon. Nega? Shunchalik qiziqmi? Ser, u kitobda jinoyatni yashirish usullari haqida yozilgan. Karan, sen so'ragan bo'sh blankni olib keldim. Mana ol. Lekin bu senga nimaga kerak? Bu bilan Rahulni ko'zi ko'radimi yo'qmi aniqlamoqchiman. Bu qog'ozga alifboni yozib test o'tkazmoqchimisan? Xayrli tong, ser. Xayrli tong, Kapur. Meni yo'qlagan ekansiz. Ha, bu qog'ozlarni ol. Olib borib, Rahulga imzo qo'ydirib kelgin. Shundaymi? Ser, bu axir bo'sh blankku. Ataylab qo'shib qo'ydim. Rahulni ko'zi ko'rmasligiga shubhalanyapman. Agar boshqa qog'ozlarga qo'shib bunga ham imzo chek borsa, demak chindan ham ko'zi ko'r. Agar imzo chekmasa, shubham asosli bo'ladi. Kapur, mana bu qog'ozlarni ham olib qo'y. Bu qog'ozlar senga. Bu qog'ozlar esa menga. Rahmat. Katta rahmat, sir. Sohib bormilar? Nima ishingiz bor edi? Mana bu qog'ozlarga qo'l qo'ydirmoqchi edim. Yaxshi, mana bu zinadan yuqoriga chiqing, o'sha yerdalar. Kirsam maylimi, ser? Kiring. Good morning. Xayrli tong, ser. Good afternoon. O, kechirasiz, xayrli kun. O'tiring. Bu hujjatlarni Karin sohib berib yubordilar. Qo'l qo'yishingiz kerak ekan. Nechta hujjat? 7-8 shakilli. Aniq ayting. Sir, men haligi hech qisi yo'q, o'zim eplayman. Bunga qo'l qo'ymayman. Bu juda shoshilinch edi. Qanchalik shoshilinch bo'lmasin, Karindan boshqani gapiga ishonmayman. Bularni Karin sohib berib yubordilar axir. Unda Karin o'zi kelsin. U kishi menga qara. Men bilan tortishma. Senga javob. Yaxshi, ser. Mana ko'rdingmi, Saksiyana? U bo'sh varaqqa qo'l qo'ymadi. Bundan chiqdi, u ko'ramas. Xulosa chiqarishga shoshilma. Balki Kapurga ishonmaganidan qo'l qo'ymagandir, ha? Bo'pti. Senga uni ko'zi ojizmasligini isbotlayman. Qanday qilib? Ozodlikka chiqqanimni yuvish uchun Rahulni uyiga boramiz. Men uni ichimligiga zahar qo'shib beraman. Agar u ichsa, rostdan ham ko'r bo'ladi. Aksi bo'lsa, senga isbot, menga esa ozodlik. Esingni yeb qo'ydingmi? Agar u bilmasdan ichib yuborsa, qotillikda ayblanib qolasan-ku. Saksena. Zahar idishida bezarar dori bo'ladi. Juda ayyor ekansan. Iye, nima bo'ldi, sohib? Chiroq o'chib qoldi. Kim bilsin, kondensioner yoqilganiga bo'lsa kerak. Pultni menga beringchi. Ana yondi. Iye. Menimcha elektr quvvati yetmayapti. Ko'tara olmadi shekilli. Ha, shunday. Xona isib ketdi. Bironta ustani chaqiribki. Xo'p, hozir chaqiraman.
سلام رخول ای کارم نیچوخ قیس شمال اوچرده دوستم سین ادوکاتم جناب ساکسینه بلن تنشرمخ چمن او کشنه سای حرکت بلن آزادی که چیختم بومسه مینگه تخمت کلگن آدم نه تزاقه چشب قالردم ساکسینه صاحب من بیردم او جده ساز رحمت کتر رحمت اتری سیزگیم رحمت من ساکسینه صاحب که زیافت وده خلودم سین سی زیافت دتمیده چونیشون تور اوینگه کله وردیک جده یشخ سلرده ایتین سکسین صاحب نمی چسیز مینده خرخلدن بار روم بار ما؟ یه البته بارده آلیکس ازر کارن آلیکس ایش بلن چکه دوده بیم الال اوز او اینگیز دگسته گنینگیز ناچه بیرین ایمگه بیرمیسلر ایش کسی ها ای سکسین اختیار بولین ای کارن، خفه بوما من برگه اترمانو اما ایچ میمن نگه انده؟ کیفیتم یقراغ قایل مسمن دوستین نو خورسنچی لگو چون آزگین ایچ سینما خلده اما ایل دوستین اوچون زخار ایچ دیشگن ای ساکسین ساخب، نگه تروالدیس؟ چین قیردن بلدین؟ کرستان آوازدن ای کارن، من کورمن، کاری مسمن قنی گیدلر، قوینگلر Qo'shding mi? Nima? Mineral suv. Ha. Bir daqiqa. Qayqa. Isitmadinglarmi? Konditsioner yoqib qo'yay. Men turganda sen ovora bo'lma, o'zim yoqib qo'yaman. O, Karin, juda mehribonsan-da. Ko'rdingizmi, saksini sohib, do'st shunday bo'lish kerak. Kim do'sti? Nima bo'ldi? Iya, nega chiroq o'chib qoldi? Ha, Karin, quvvat ketdi, ko'tara olmayapti. Konditsionerni o'chirib qo'ya qolay. Qani yigitlar? Karin, advokat sohib, qayerdasizlar? Qani oldik? Oldik yigitlar. Oxirigacha oldik. Ey, bu nima qilganing? Nega sepib yubording? Sepib yuborganini qayerdan bilding? Qara, Karin. Quyilganda ovoz chiqqanidek, sepganda ham ovoz chiqadi. Juda sezgirsan-da, lekin men ichgan edim. Shu kunlarda tez-tez adashyapman. Siz ichdingiz, advokat sohib? Ichyapman, ichyapman. Yaxshi, juda soz. Yana bittadan olamizmi? Ey, bu nima? Yana kreslani ovozimi? Kresla emas, boshqa narsani ovozi. Yordam kerakmi? Yo'q, kerak emas, zarur ishim bor edi. Men bora qolay. Saksena sohib, ketishga ruxsat yo'q. Ketmasam bo'lmaydi, ishim juda zarur. Bo'lmay ketyapti. Oy, saksena sohib. Karin, Romam kuchliga qildi shekilli. Bo'lishi mumkin. Mayli Rahul, endi men boray. Kech bo'lib qoldi. Karin. Bugun o'xshamadi, ha? Hech qisi yo'q. Bugun bo'lmasa, ertaga o'xshaydi. Albatta, men ertani kutaman. Men ham. Omadingni bersin. Karin, haligi advokating ismi nima edi? Tuzingmi? Karin, ishlayapman. Senga juda o'rganib qoldim. Baribir o'zimni eplashim kerak-ku. Sen boraver, o'zim ketaman. Qanday ketasan? Shu qirg'oq bo'ylab. Yo'l oxiridan chapga. Juda soz. Keyin esa o'ngga burilaman. To'g'riga yursam, uyimni ko'chasidan chiqaman. Yeta olasanmi? O, Karin. Bu dunyoda minglab ko'zi ojizlar yashaydi. Ular ko'cha-ko'yda, avtobusda yolg'iz yurishadi, ishlashadi. Shu hassa meni bir umrlik hamrohim. Bugun bir o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Maylimi? Mayli. Oq yo'l tila. Ehtiyot bo'l. Xayr. Ye, do'stlik. Ye, do'stlik.
Biz sodiq do'stlarmiz. Voz kechamiz qachonki agar. Oy, men senga turtish uchun emas, do'pposlash uchun pul to'layman. Biroz sabr qiling. O'zi ham bo'ladi. To'rt tarafdan urib oldinglarmi, ha? Qora ko'zingni taqib olib, tomosha ko'rsatyapti deb o'ylayapsizlarmi? Bir daqiqa. Hozir shubhaga o'rin qolmaydi. Qani? Hali shunaqami? Aka, mana kiyimingiz. Ha. Hasangiz. Juda soz. Ko'z oynagingiz. Ha, zo'ravonlar. Endi ishondinglarmi ko'rligimga? Ha, sohib, rostdan ham ko'r ekansiz. Juda soz. Tomosha tugadi. Uylaringga tarqallaring. Do'stim, do'st emas. Sevganim esa yor emas. Sir, haqqimni to'lamaysizmi? Mana haqqing. Iya, inspektor sohib. Uyingga ketayotgandim, nega kech qolding? Muqaddas Lakshmi ibodatxonasiga borgandim. Ibodatxonaga? Ibodatga shu kiyimda bordingmi? Yo'q, yo'l-yo'lakay kiyimimni almashtirib oldim. Hayronman sizga, inspektor sohib. Doim meni ta'qib etib yurasiz. Shubha qilganingiz qilgan. Boshqa ishingiz yo'qmi?
Nega faqat menga yopishib olgansiz? Rahulchi, nega Rahuldan shubhalanmaysiz? U ko'zlardan xotinidan ayrildi, yana undan shubhalanayman. Sen u ko'ramas. Hamman laqlatyapti. Aybini menga to'nkamoqchi. U nima qilmoqchi ekanligi menga qorong'u. Menga isbot dalil kerak. Quruq gapingga ishonmayman. Isbot? Isbot bo'ladi, sohib. Albatta bo'ladi. Mana kelishga keldik. Lekin Rahul ko'raymasligini qanday isbotlaysan? Ana va gultvoylarni ko'ryapsizmi? Ha. Ularni pastroq tushirish kerak. Agar u rostdan ham ko'r bo'lsa, uriladi. Agar aksincha bo'lsa, egilib o'tadi. Shu tariqa isbotga ega bo'lamiz. Yaxshi fikr. Tuaklarni pastroq tushiringlar. Xo'p, ser. Tezroq. Xo'p, ser. Bo'ldi, ser. Kelishyapti, yuringlar tezroq. Don't worry. Hech qisi yo'q. O'zim olaman. Jin ursin. Rahul. Hech nima qilmadimi? Kim tuvaklarni pastga tushirdi? Bilmadim. La'nati. Alex. Ko'zi ojizning ustidan kulyapsanmi? Ishdan bo'shatib yuboraman. Meni mazax qilmoqchi bo'ldingmi? Ahmoq yaramas. Yana bormi? Yo'q, Rahul, tinchlan. Hammasi joyida. Hasan qani? Men olib beraman. Yaramas, Alex. Rahmat. Borib boshimga muz qo'yay. Bu yerga boshimni g'urra qilgani olib kelganmiding? Seni gapingga kirib begunoh odamdan shubha qildimmi? Yana Rahul to'g'risida bo'lmag'ur gaplar tarqatsang qamab qo'yaman, tushundingmi? Ketdik. Alex, sizmisiz sohi? Qayoqdan kelyapsan? Bozordan. Yura borib qo'yaman. Rahmat. Alex, shu paytgacha uylanmading-a? Sohi, to'yga pul yo'q. Shunaqa-da. Agar bir ishimni qilib bersang, senga juda ham ko'p pul beraman. Uylanib ham olasan, biror ish ham boshlaysan. Juda yaxshi bo'lardi-da, sohi, qanday ish? Uyda gaplashamiz. Xo'pmi? Mayli. Karan sohib, kayfim oshib qolmasidan ayta qoling. Ayting sohib, nima ishingiz bor edi? Juda oson ish, Alex. Rahulni ko'zi ko'radimi yo'qmi shuni aniqlashing kerak. Shu ham ishmi? Buni hozir aytishim mumkin. Xo'sh. U ko'r emas. Rost aytyapsanmi? Sohib. U bilan kechayu kunduz birgaman. Men uni kitob o'qiyotganini ko'rdim. Juda soz. Sen mushkulimni oson qilding. Shuni sudda ayta olasanmi? Haqimni bersangiz, nafaqat sudda. Ko'cha ko'yda ashulla qilib aytib yurishim mumkin. Ishoning. Alex, mana 200 ming. Qolganini keyin olasan. Rahmat, sohib. Siz xavotir olmang. Men hamman oldida Rahul ko'r emas deb aytaman. Alo, inspektor xona ishtadi. Inspektor sohib, siz izlayotgan Pooja Varmaning jasadini kimdir kasalxona orqasida, dengiz qirg'og'ida kuydiribdi. Kim bu? Qayerdan gapiryapsiz? Alo. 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 Alo.
ibodatxonaga shu kiyimda bordingmi? Yo'l-yo'lakka kiyimimni almashtirib oldim. Shit. Jin ursin. Menimcha balon yorilgan. Endi nima qilamiz? Ehtiyot bo'l. Voy. Karin, nega meni poyezd yo'liga boshlab kelding? Ko'chadan boradigan bo'lsak, aylanib yurishga to'g'ri keladi. Ha? Poyezd yo'lini kesib o'tsak, to'g'ri fabrikamizning oldidan chiqamiz. Yaxshi fikr. Karin, poyezd ovozi kelyapti. Poyezd boshqa yo'ldan kelyapti. Agar u shu yo'ldan kelsa, men qarab turmasman. Tangri sendek do'st ato qilgandan baxtiyorman. Juda mehribonsanda. Ey do'stim, men nima qilibman? Menga ko'rsatgan oqibating va qilayotgan mehribonchiligingni bir umr unutmayman. Qo'ysang chiqar. Aksincha, men sendan qarzdorman. Senga bir umr esda qoladigan yaxshilik qilsam deyman. Ye, nega hassa endi ishlavarding? O, Karin. Sendek do'stim yonimda ekan, menga hassani hojati yo'q. Hey, nima bo'ldi? Jonim, xudo bir asradi. Bechora bolam kar, poyezdning ovozini eshitmagan. Siz bolaning hayotini saqlab qoldingiz. Rahmat sizga. Rahul, mana endi siring fosh bo'ldi. Ablah, xotining o'ldirib, ayni menga to'ng'ayapsanmi? Rahul. Zo'r, gap yo'q. Pujani sen o'ldirgansan. O'z joniga qasd qilganday qilib ko'rsatgan sensan. Hammaning oldida ko'r odam rolini o'ynab meni qotil qilib ko'rsatyapsanmi? Nega? Nega Rahul? Nima uchun? Bunday qilding. Buni sababchisi sen. Men? Ha. Yo, esingdami? O'zim Singapurga ketayotgan kunimiz. Karin? Karin? Tinchlikmi? Nima bo'ldi?
Appendicitim xuruj qildi shekilli. Quloq sol. Hozir borib, o'zingni doktorga ko'rsat. Yo, oldin ishimizni bitirib kelamiz. O'jarlik qilma, Karin. Bu ahvolda ucholmaysan. Lekin sen yolg'iz. Bor. Bor deyapman. Mendan xavotir olma, o'zimni eplayman. Men Singapurga biznes uchun emas. Ko'zlarimni ko'rsatgani borgandim. Bu yerdagi eng tajribali shifokorlar bilan gaplashib qo'ygandim. Ular ko'zlarimni ochilishiga umid bildirishgandi. Bilasanmi, Karin? Agar ko'zlarim tuzalsa, eng avvalo do'stimni ko'ray deb niyat qilgandim. Thank you. Rahmat, doktor. Thank you. Katta rahmat. Endi men baxtiyorman. Men Pujaga surpriz qilmoqchi edim. Ammo qaytib kelganimda seni sevaman. Sevaman. Meni faqat meni sevishingni bilib qanchalar baxtiyor bo'lganimni bilganingda edi. Ikkimizni birga ko'rib Pujani o'ldirdingmi? Endi aybni menga to'nkayapsanmi? Hech qisi yo'q. Hammasi joyiga tushadi. Endi iqror bo'l. Pujani o'ldirganingni o'z tiling bilan ayt. Yo'qsa hozirroq peshonangdan otib tashlayman. Gapir. Nimani? Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Pujani men o'ldirdim. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin, boshqa birovga emas. Shundaydi gapar. Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin. Boshqa birovga emas. Thank you. Rahmat, Rahul. Thank you. Rahmat. Rahmat deyishdan oldin tekshirib ko'r. Ha. Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Pujani men o'ldirdim. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin, boshqa birovga emas. Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Pujani men o'ldirdim. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin, boshqa birovga emas. Yo'q. Yo'q. Ahmoq. Agar seni qo'lingda qurol bo'lsa, meni qo'limda pult. Rahul, seni o'ldiraman, Rahul. O'ldiraman. O'ldiraman seni. Rahul, bu yerga emas. Bu yerga ot. Qabilsga oling uni, yaramas ablah. Inspektor Soqob, inspektor Soqob kelganingiz yaxshi bo'ldi. U meni o'ldirmoqchi edi. Yolg'on gapiryapti. Ha, inspektor Soqob. Do'stim bilganim dushmanim bo'lib chiqdi. Oldin xotinimni o'ldirdi, endi meni o'ldirmoqchi. O'ldirmoqchi. Bu hammasi tomosha. Ko'zbo'yamachilik. Inspektor Soqob, gaplarga ishonmang. U bir yildan beri ko'r odam rolini o'ynayapti. Pujani qotili men emas u. Bochar. Inspektor Soqob. Agar menga ishonmasangiz, magnitofonni qo'yib eshitib ko'ring. Ovozini yozib oldim. Eshitib ko'ring. Yo'q, u meni qamoqqa tiqish niyatida. Kim bor? O'z ko'zim bilan ko'rmaganimda ham mayli edi. Uni gaplariga ishonmang. O'chir ovozingni, tomosha ko'rsatma. O'lay agar, inspektor Soqob, men begunohman. Thank you.
Janob sudya, Karen do'stlik atalmish muqaddas rishtani uzdi. Do'stini xotinini o'ldirdi. Hammasi bo'xton. Bu haqiqat. Bu haqiqat, janob Karen. Endi ayting-chi, Putjani kollejdan bilasizmi? Javob bering. Gapiring, janob Karen. Bo'la qoling. Gapiring. Ha, shunday. Ha. Bu hammasi emas. Siz Putjani sevardingiz. Uni vasliga yetishni xohlardingiz. Shundaymi? Javob bering, janob Karen. Shundaymi? Ha, rost. Buni juda ham xohlardim, lekin men uni qotil emasman, sudya sohib. Bu menga tuhmat, bo'xton. Gunohim yo'q meni, sudya sohib. Gunohing yo'q? Sudya janoblari, agar politsiya vaqtida yetib bormay 5 daqiqa kechikkanida, Rahul Varma hozir bu yerda o'tirmagan bo'lardi. Karen uni o'ldirgan bo'lardi. Politsiya uni jinoyat ustida isbot dalillar bilan hibsga olgan. Mana marhamat, eshitib ko'ring. Marhamat. Sudya janoblari, u ko'r emas. Gapimga ishoning, u o'zini ko'r qilib ko'rsatib meni qamoqqa tiqish niyatida. Rahul ko'r emasligiga isbotingiz bormi? Sudya janoblari, ijozat etsangiz sud zaliga guvohlarni taklif etsak. Ular isbotlab berishadi janob Rahulni ko'r emasligini. Ruxsat. Eng avvalo Gangadini chaqirsak. Uning bolasi hayotini janob Rahul saqlab qolgan edi. Gangadin guvohlik beradi. Gangadin, sudga aytchi, bolangizning hayotini kim saqlab qoldi? Ana bu yigit. Rahmat, senga ruxsat. Sudya janoblari, endi men janob Rahulga savol bermoqchi edim. Marhamat. Janob Rahul chaqiriladi. Advokat sohib. Ha, men shu yerdaman, ehtiyot bo'ling. Bu yoqqa. Sekin. Ehtiyot bo'ling. Yaxshi. Please take left. Marhamat. Uzr. Uzr. Bu yoqqa chiqing. Tavba. Bu yoqqa. Sudya janoblari bu yoqdalar. Uzr, uzr. Ha, qaysi apa? Ha, yaxshimisiz? Saksenamisiz? Ha. Qorningiz tuzumi? Ha, rahmat. Yaxshi. Janob, ko'rib turibsiz, sud ketyapti. Eshitib turibman, sir. Ko'rib turibsizki, bu... Sudya janoblari, bu qanday gap? Nuqul ko'rib turibsiz, deydi. Bu ko'r odamni kalaka qilish-ku, axir. Men ko'rmayman, eshitaman, xolos. Janob Saksena, siz advokatsiz. Ko'zi ojiz odamni nogironligini yuziga solish noto'g'ri ekanligini bilishingiz kerak. Marhamat qilib uzr so'rang. Uzr so'rayman, janob. Menga aytingchi, janob Rahul, qanday qilib Gangadini bolasini qutqarib qoldingiz? Marhamat qilib aytingchi, bola poyezd yo'lida yurganini, poyezd tagida qolishi mumkinligini qanday bildingiz? Janob sudya, o'sha kuni Karin ikkimiz fabrikaga ketayotgandik. Do'stimni niyat qandayligini bilmasdim. Yo'lda Karin mashina buzilib qoldi deb bahona qildi. Keyin u piyoda poyezd yo'li bo'ylab yursak, 5 minutda fabrikaga yetib borishimizni aytdi. Relislar bo'ylab ketayotganimizda orqadan poyezd ovozi eshitildi. Karin meni poyezd boshqa yo'ldan kelyapti deb tinchlantirdi. Poyezd yaqinlashganda, u meni yolg'iz tashlab ketdi. Men bolaga urilib ketdim va uni ko'tarib poyezd yo'ldan chetga otildim. Anova kishi u bolamni qutqarib qoldi deb o'yladi. Aslida esa, janob sudya, bola meni hayotimni saqlab qoldi. Ikkimizni hayotimizni Tangrim saqlab qoldi. Hammasi yolg'on, sudya janoblari. Bunday bo'lmagan. Bu makkor uydirmalarga hammani ishontirmoqchi. Niyati meni qamoqqa tiqish. Shunchalik ham qabiq bo'lasanmi, Rahul Varma? Ko'rganda ko'zim yo'q seni. Tinchlaning, tinchlaning. Ha, gapirgani ham qo'ymanglar. Albatta, meni gapimga kim ham quloq solardi? Makkor. Janob Saksena, savolingiz bormi? Yo'q, boshqa savolim yo'q. Joyingizga boring, janob Rahul. Rahmat. Sudya janoblari, endi men sud zaliga masalaga oydinlik kirituvchi yana bir guvohni taklif etmoqchiman. Bu guvoh janob Rahulning ayolidan so'ng eng vafodor, eng yaqin kishisi. Men sud zaliga janob Rahulning xizmatkori Aleksni taklif etaman. Marhamat. Janob Aleks guvohlik beradi. Janob Aleks, sud hay'atiga aytingchi, siz janob Rahulning kitob o'qiganini ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Qachon ko'rgansiz? Ko'r bo'lmasdan oldin. Men ko'zi ko'rmay qolgan paytlarni nazarda tutyapman. Advokat sohib, esiz joyidami? Ko'zi ko'r odam qanday qilib kitob o'qiydi? Oy Aleks, yolg'on gapirma. Sudya janoblari, u menga sohibi kitob o'qiganini aytganida. Sudya janoblari, men qonun oldida yolg'on gapirmayman. U meni uyiga olib bordi.
Sharob quyib berdi. Keyin sudda sohibimni ko'zi ko'raymas deb yolg'on guvohlik berishi uchun 500 ming rubya taklif qildi. Mana bu 200 ming rubyani o'sha kuni bergan edi. Mana, oling. 500 million bersang ham sohibimga tuhmat qilmayman. Vijdonimga xilof ish qila olmayman. Sudya sohib, agar iloji bo'lsa, o'z ko'zlarimni sohibimga bergan bo'lardim. Sohib bu o'ta ketgan pastkash razil odam. Aleks, o'zingiz yolg'on gapiravering mayli, ammo meni yolg'on so'zlashga majbur qila olmaysiz. Bekamni o'ldirgan. Uni jazolash kerak janob sudya. Bas. Tinchlik saqlansin. Yana savolingiz bormi? Ketishingiz mumkin. Ikkala tomon advokatlarining bayonotlarini eshitgach, sud hay'ati... Bir daqiqa, sudya janoblari. Bu bir odamning hayot-mamot masalasi. Guvoh aldashi mumkin, ammo tibbiy ko'rik aldamaydi. Men suddan janob Rahul Varmanning ko'zi tibbiy ko'rikdan o'tkazilishini talab qilaman. Sud tibbiy ko'rik xulosasiga ko'ra hukm chiqarsin. Sud 10 kunlik tanaffus e'lon qiladi. Shu oyning 22 kunida... Sud o'z ishini davom ettiradi. Ungacha janob Rahul Varmaning ko'zlari markaziy shifoxonada tekshiriladi va tekshiruv xulosalari sudga havola etiladi. मैं तेरा निशाना हूँ तेरे ही अफसाने हैं मेरी निगाहों में मुझे तो रहना है अब तेरी बनाहों में तेरी कशिश तेरा नशा तेरा ही जादू ख्वाबों में है यादों में है बस एक तू ही तू उड़ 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 जाए आए उड़ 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 जाए तेरे नाल कदमों की आट मुड़ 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 जाए कहीं चैन ना आए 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 Sudya janoblari. Mana janob Rahul Varmanni tibbiy ko'rik xulosalari. Thank you. Rahmat janob. Sud hay'ati janob Rahul Varmanning tibbiy ko'rik xulosalari va barcha dalillarni mufassal o'rganib chiqib, quyidagicha hukm chiqaradi. Janob Varmanning ko'zi chindan ham ko'r. Unga qo'yilgan ayb asossiz. Karan esa do'st bo'la turib, Rahulning xotini qotiliga aylandi. O'z do'stiga tuhmat qilib, sud hay'atini chalg'itishga harakat qildi. Shuning uchun sud Karanni aybdor deb topdi va uni jinoyat kodeksining 330-moddasiga ko'ra umrbod qamoq jazosiga hukm qildi. Qoyil. Yo'q, sudya sohib, bu yolg'on, tuhmat, bo'xton. Uning nayrangi tibbiy ma'lumotnomani sotib olgan. Tinchlik saqlansin. Hammasi xila, nayrang. Yaramas ablah, niyatingga yetdingmi? Ko'ramiz qachongacha aldarkinsan. Senga ham jazo bordir. U makkor. Sudya janoblari, ishonmang unga. Karan, do'sting Rahul seni ko'rgani kepti. Oy soqchi. Bu yoqqa kel. Nima?
Qimmat baho soat, chet elniki, 100 ming rupiya turadi. Nima ishing bor? Hello, salom, Karin. Qalaysan? Qoyilman senga. O'ta ketgan ablah ekansan. Sendan o'tadigani bo'lmasa kerak. Umrbod jazoga mahkum qildirib qalaysan deb so'raysanmi? Holingni do'st so'ramay kim so'rasin? Do'st? Tuhmatga qolgan do'stingni aytayapsanmi? Do'st bo'lsang, Pujani qotili men emasligimni ayta olasanmi? Bilaman, qotil sen emassan. Unda nega meni qamattirding? Gapir, ayt. Aytaman. Pujani seni quchog'ingda ko'rib, dahshatdan karaxt bo'lib qoldim. Nima qilishimni bilmay qolgandim. Shunda Puja yonimga keldi. Kelganingizdan beri xomushsiz. Nima gap, Rahul? O'zim shunday. Qo'ng'iroq qilganingizda aeroportda kutib olardim. Qo'ng'iroq qilganimda bu voqealardan bexabar qolardim. Nimalarni o'ylayapsiz, Rahul? Kech bo'ldi, Puja. Yotib uxla. Yeb oling. Samolyotda ovqatlandim. Qornim to'q. Men bilan gaplashgiz yo'q. Qo'y, Puja. Kech bo'ldi. Soat 2 bo'lyapti. Uxla. Rahul, soatni qanday ko'rdingiz? Ha, men ko'ryapman. Ko'zlarim tuzaldi. Senga surpriz qilmoqchi edim. Lekin Rahul, siz ertalab gaplashamiz. Uxla. Rahul meni Karinni quchoqda ko'rib qolgan. Shu kungacha sha'nim o'z qo'limda edi. Bugun uni senga topshiraman. Chunki oila sha'ni ayol qo'lida bo'ladi. Rahul meni Karinni quchoqda ko'rib qolgan. Va'da beraman. Hayotdan olishingizga aslo yo'l qo'ymayman. Rahul meni Karinni quchoqda ko'rib qolgan. Puja? Ey Xudo! Yo'q! Yo'q! Alex! Degangdan ayrilib qoldik! Puja! Bekam! Bekam! Bu ne ko'rgilik! Bekam! Bekam! Rahul! Rahul, sizni yolg'iz qoldirib ketyapman. Sizga bor mehrimni bermoqchi edim. Baxtiyor qilmoqchi edim. Ammo uddasidan chiqa olmadim. Ko'zlaringiz tuzalgandan xursandman, Rahul. Afsuski, ko'zlaringiz ochiliboq. Meni nomahram erkak quchog'ida ko'rdingiz. Sizga Karin haqida aytmagandim. Men uni to'ydan oldinoq unutib yuborgandim, Rahul.
Karını uyumuzda uçuratganımda endi o'zgargan bo'lsa kerak deb o'yladim. Men qayoqdan bilay? Do'stingiz bo'la turib hayotimizga zahar solishini. Siz Singapurga ketganingizda Alex ham javob so'rab ketdi. O'sha kuni tunda men yolg'iz edim. Rahul bilan Singapurga ketgandingku. Ketayotgan edim. Lekin aeroportga borganda appendicitimni bahona qildim. Ammo meni dardim yuragimda edi. Buja, xomush bo'lib yurishing meni qiynavordi. Nega menga xiyonat qilding? Seni kutaman deb aytgandingku. Nega Rahulga turmushga chiqding? Chunki sen bilan orani ochib chiqmoqchi edim. Qalbingdagi muhabbat qachon nafratga aylanib ulgurganini bilmay qoldim. Otamni gapiga kirib Rahulga turmushga chiqdim. Endi esa Rahul meni borlig'i, bu meni hayotim. Bu hayotdan voz kech, Pooja. Bu haqida o'ylashni o'zi gunoh. Men uni xotinman. Voz kech undan. Voz kech. Meni mahbubam bo'l. Meni xotinim bo'l. Hech ham o'zgarmabsan, Karin. O'zgarishga harakat qildim. Pooja, harakat qildim. Ammo sen yuragimni tubdan joy olgansan. Seni unuta olmayman. Kechayu kunduz xayolim senda. Ayt, nima qilay? Endi bu gaplardan foyda yo'q. Meni unutishing kerak. Men emas, sen unutasan. Rahulni, yerga tekkaningni. Jinni bo'lib qoldingmi, Karin? Ha, jinni bo'lib qoldim, Pooja. Jinni bo'lib qoldim. Seni deb es hushimni yo'qotdim. Seni deb devona bo'ldim. Yo'q, qol bu yerda. Ko'zimga ko'rinma. Seni ko'rishga ko'zim yo'q. Pooja! Pooja! Eshikni och, Pooja! Yotog'imga kirishga qanday haddingiz sig'di? Nima deb o'ylading? Mendagi oshiq uchun bu to'siq emas. Karin, bu xonaga Rahuldan boshqa hech kim kirmaydi. Unutib qo'yibman-ku. Axir bu xonada Rahul bilan yotasan-ku. Bilasanmi, Pooja? U seni erkalaganida, senga qo'lini tekkizganida, labingdan bo'sa olganida, meni jonim chiqib ketadi. Hoziroq bu xonaga o't qo'yaman. O't qo'yaman. Ha, o't qo'yaman. Nima istaysan o'zi? Seni, faqat seni. Karinaga zo'rlik bilan uylamoqchi edi. Endi seni tashlab ketmayman. Nima qilishni bilmay qolgandim. Keyin undan qutulish yo'lini o'yladim. Birgina yo'l Rayni qaytarmaslik edi. Quloq sol, Karin. Bir tunda bu masalani hal qilib bo'lmaydi. O'ylab ko'rishga vaqt ber. Lekin iltimos, hozir bu yerdan ket. Yo'q, Pooja, yo'q. Endi seni tashlab ketmayman. Bir marta ketuvdim, yo'qotdim. Ikkinchi bor yo'qotishni xohlamayman, iltimos. İltimos, sen şu yerde oturup oyla. Qopma, yaxshilab oyla. Men esa u yerdan senga qarab o'tiraman. Faqat qarab o'tiraman. Qarab o'tiraman. Karin tun bo'yi ro'paramda qoqqan qozildek o'tirib chiqdi. Ko'zi ilinishi bilan senga qo'ng'iroq qilgani turdim. Rahulga qo'ng'iroq qilyapsanmi? Lekin avval gapimni eshitib ol, Pooja. Rahul ko'zlaridan ayrildi. Agar unga biron nima desang, jonidan ham ayriladi. Meni kechir, Pooja. Lekin bu haqiqat. Karin nozik joydan tutgandi. Bu hayoting men uchun azizligini bilardi. Karinni fe'li menga yaxshi ma'lum. Jazavas tutganda hech narsadan tap tortmaydi. Kelguningcha Karinni aldab yaxshi gapirib turishga ahd qildim. Salom, jonim. Iye, hali ham tayyor emasmisan? Qani bo'la qol. Sudga boramiz. Ajrim xatiga imzo qo'ydiramiz. Karin, bu qog'ozlarga imzo qo'ydirishni xohlaysan-a? Buni o'zingga qo'yib ber. Karin, hozircha Rahulga hech nima demaymiz.
Kim biladi, u buni ko'tara oladimi yo'qmi? Fursatini topib yotig'i bilan tushuntiraman va qog'ozlarga imzo qo'ydirib olaman. Keyin esa to'y qilamiz. O puja, seni sevaman. Sevaman puja. Ha, sevaman. Rahul, meni kechir. Seni tashlab ketyapman. Ko'zlaring tuzalganidan xursandman, Rahul. Afsuski, ko'zlaring ochilib boq meni. Nomahram erkak quchoqda ko'rding. Men beixtiyor gunoh qildim. Jonimga qasd qilishim bunga isbot. Meni kechir. Xudodan yagona o'tinchim. Har tug'ilishimda senga rafiqa bo'lay. Men faqat seni sevaman, Rahul. Seni sevaman. Va'da beraman, Puja. Seni joningga qasd qilishga majbur qilgan. O'sha qotilga bir umrga tatigulik jazo beraman. Bilasanmi, Karin? Sendan qasos olmoqchi bo'lsam, o'ldirib qo'ya qolishim ham mumkin edi. Lekin men unday qilmadim. Chunki bundan na Pujani ruh tinchirdi. Na men. Ha, qonunga ko'ra bu o'lin o'z joniga qasd qilish. Ammo meni nazdimda unday emas. Bu qotillik. Qotil esa sensan. Seni o'z qonunimga ko'ra jazolashni lozim topdim. Men Aleksning yordamida Pujani jasadini o'likxonadan o'g'irlab ketdim. Tunda Pujani taqinchoqlarini uyinga men tashlab ketgan edim. Esingdami? Aleksni uyinga olib borganing. O'sha kuni pul olib chiqish uchun xonangga kirib ketganingda, Aleks oyoq kiyimingni xaltasiga solib olgandi. Pujani so'nggi manziliga kuzatdim. Keyin oyoq kiyimingni dalil bo'lish uchun qirg'oqqa tashlab ketdim. Bilasanmi, nega unday qildim? Chunki Puja o'z joniga qasd qilgan kunda qotilni ko'pchilik oldida oshkora jazolayman deb ont ichgan edim. Va nihoyat, mana bugun niyatimga yetdim. Endi tushundingmi? Qoyil, meni qo'lga tushirish uchun zo'r nayrang topding, lekin oqibat nima bo'ldi? O'zing men qo'ygan tuzoqqa tushding. Hamma gaplaringni yozib oldim. Endi men ozod bo'laman. Ha, men ozod bo'laman. Men begunohman. Bu yoqqa kelinglar. Menda Rahul Varmaga qarshi dalil bor. Jinoiy ish qayta ko'rib chiqilsin. Karin. Sen juda ahmoq yigitsan. Hamisha shoshma-shosharlik bilan ish qilasan. Men kabi aql bilan ish qilishga o'rgan. Sen soqchiga 100 minglik soat berib, evaziga diktofon olgan bo'lsang, men unga 200 ming berib, diktofonni batareykalarini chiqarib olganman. Sen mutahamsan, makkorsan. Ochiqchasiga jang qilmaysan. Ichkariga kir, erkakchasiga gaplashamiz. Ha, senga qiyin bo'ldi. Ma, ol. Ichingdagi dardingni shunga to'kib solarsan. Endi senda bir umr ozodlikni qumsab yashaysan. Xuddi Puja olayotgan payti hayotni tiriklikni qumsaganday. Yana nima istaysan? Ey, chiqing. Vaqtingiz tugadi. Ha, men va'damni bajardim. Xayr, Karin. Qayerga ketyapsan? Yaxshi qol. Qayerga ketyapsan, Rahul? Do'stingni tashlab ketyapsanmi? O'tiraman, meni tashlab ketma. Oy, Rahul! Rahul! Iltimos, meni tashlab ketma! Rahul! Oh, begin!